Bir yoshimda arvoh menga ulush berdi. 2 yoshda payg'ambarlar kelib ko'rdi. 3 yoshimda chilton kelib holim so'rdi. Ul sababtin 63da kirdim yerga. 4 yoshimda haq Mustafa berdi xurmo. Yo'l ko'rsatdim, yo'lga kirdi necha gumroh. Qayga borsam Xizr bobom menga hamroh. Ul sababtin 63da kirdim yerga. 5 yoshimda belim bog'lab toat qildim. Tatavvula roza tutib odat qildim. Kecha kunduz zikrin aytib rohat qildim. Ul sababtin 63da kirdim yerga. 6 yoshda turmay qochdim xaloyiqdin. Ko'kka chiqib dars o'rgandim maloyikdin. Doman qisib hamma ahli aloyikdin. Ul sababtin 63da kirdim yerga. 7 yoshda Arslan bobom izlab topdi. Har sir ko'rib parda birlab o'qib yopdi. Behamdillah ko'rdim dedi izim o'pdi. Ul sababtin 63da kirdim yerga. Qabz qilib Arslan bobom jonin oldi. Hurlar kelib harir to'ndin kafan qildi. 70 ming farishtalar yig'lab keldi. Ul sababtin 63da kirdim yerga. Janozasin o'qib yerdan ko'tardilar. Bir fursatda uchmoq ichra yetkurdilar. Ruhin olib illiyunga kirgizdilar. Ul sababtin 63da kirdim yerga. Allah Allah yer ostiga vatan qildi. Munkar nakir man robbuka so'roq surdi. Arslan bobom islomidan bayon qildi. Ul sababtin 63da kirdim yerga. Oqil ersan yaronlarga xizmat qilg'il. Amr ma'ruf qilganlarni izzat qilg'il. Nahi munkar qilganlarga hurmat qilg'il. Ul sababtin 63da kirdim yerga. 8imda 8 yondan yo'l ochildi. Hikmat aytib boshlarimga nur sochildi. Behamdillah pirim g'onmay ichirdi. Ul sababtin 63da kirdim yerga. Pirimg'on haq Mustafa beshak biling. Qayga borsang vasfin aytib ta'zim qiling. Durud aytim Mustafaga ummat bo'ling. Ul sababtin 63da kirdim yerga. 9imda to'lg'onmadim to'g'ri yo'lga. Tabarruk deb olib yurdi qo'ldan qo'lga. Quvonmadim bu so'zlarga qochdim cho'lga. Ul sababtin 63da kirdim yerga. 10 yoshingda o'g'lon bo'lding qul Xo'ja Ahmad. Xo'jalikka bino qo'yib qilmay toat. Xo'ja ming bir yo'lda qolsang voy na hasrat. Ul sababtin 63da kirdim yerga. Qul Xo'ja Ahmad Yesaviy hazratlarining hikmatlarini sizlarga yetkazishda davom etamiz. Bizni qo'llab-quvvatlashda sizlar ham davom etingizlar. Keyingi rolikda ko'rishguncha omon bo'ling.